Assalomu alaykum barcha obunachilarimizga xayrli tong. Hamma yaxshi dam oldimi? Mana yangiliklarimiz chiqdi bugun. Bozorga раскладной divanlarimiz mana har xil rangdalari chiqishdi. Har xil assortimentda chiqdi divanlarimiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, obuna. Biz ham ko'payishib qolaylik. Odamimiz ozlik qilyapti ozgina. Mana yakkali divanlarimiz. Donasi 650 mingdan qilib beramiz mana shularni. Farg'ona viloyat Marg'ilon shahar Qumtepa bozori kelinaveradi. Mana shkaflarimiz, divanlarimiz har xil assortimentda. Mana to'rt qanotli shkaflarimiz 1 300 000 so'mdan. Ko'rilaveradi. Mana bu tomondan divanlarimiz, bari mana shkaflarimiz to'rt qanotli, to'qqiz qanotli. Obuna bo'lishni unutmaymiz qadrdonlar.